Assalomu alaykum Greenline hurmatli obunachilari. Yunusobod tumani Hasanboyda 904 sotuvli kattagina uchastkamizda sotuvdi. Tinch elitni mahallada joylashgan. Ko'rishingiz mumkin, mahalla polnosida asfalt qilib qo'yilgan. Juda ham zo'r lokatsiyada joylashgan. Ko'chada ozgina axvat yeri bor, ko'rishingiz mumkin, zelenoy zonalar qilib qo'yilgan. Plus 2 ta garaji bor, bu yoq tomonda ham mana отдельный garaj. Bu yoqdagi garajimizda закрытый, bu letni garaj, bu zimni garaj qilingan. Fasadini ko'rishingiz mumkin, kattagina. Uchastkamizni sizlarga polnosida ko'rsatib tushuntirib beraman. Bu yo eshikdan kiramiz. Xonalar juda ham ko'p. Polnosida uyda video naблюдение sistemalari qo'yilgan. Aytib o'tganimdek, открытый летний гараж. Bu yoqda mana oshna og'aynilar bilan o'tiradigan bo'lsanglar ham bemalol joylar qilib qo'yilgan. Eshikdan kirishdi. Обновлённый ремонт бор, свежий. 2 та хона бор, каттагини. Бу ё уже зимний гараж. Автоматически эшиклар қўйилган. И мана участкамизнинг ички қисмини сизларга кўрсатиб ўтаман. Ўртада 2га бўлинган, каттагини зелёная зона, бу ё томонда 1 этажли биномиз. Uchastkamizda polnosiy milliy stilda ichki qismi remont qilib bitkazilgan, juda ham unikal stil ko'rsatib tushuntirib beraman. Orqa tomondan uchastkamizni fasadni vidi. Katta naves qilingan. Shu binomizdan sizlarga video obzorimizni ichki qismini boshlaymiz. Lestnichalar ko'rishingiz mumkin, chiroyli qilib qo'yilgan. Eshikdan kirishimiz bilan ko'rishingiz mumkin, patologi juda ham chiroyli. 2 tomonlama lestnitsa. Kattagina xol. Oilaviy shotda televizor, divanlar zona qilib o'tirsanglar bo'ladi. Patologiyaga ahamiyat bersanglar so'rayman. Polnosiy ruchnaya robota. Bu xonamizda zal, zalning eshigi 2 ta. Bu yoq tomondan kiramiz. Zalla razmeri kattagina, patologlar ham ko'rishingiz mumkin. Obnovit qilib qo'yilgan, polnosiy lyustralar ilingan, konditsioner, devorlar tichenta qilingan. Zalla razmeri juda ham katta, bemalol xohlagancha mehmon kuta olasizlar. Keyingi xonalarni ko'rsatib o'taman. Xolimizni bu yoq tomondan vidi. Bu yerda bitta spalni, как детский sifatida foydalansa ham bo'ladi. Ichki qismida родительский спальня o'zini sanozeli bilan. Bu xonamizda sanozelga mo'ljallangan konditsionerlar qo'yilgan. Bitta spalni zona. Keyingi xonalarni ko'rsatib o'taman. Juda ham chiroyli chiqqan ichki qismi ko'rishingiz mumkin. Отопительный системалар ham уже tayyor. Bu yoqda ham mana xuddi shunaqa bitta детский, bitta родительский спальня qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bu xonalarimizning remonti 100% yangi qilingan. Uchastkamizni orqa tomondagi 1 etajli binosini ko'rsatib o'taman. U binomizda kuxnya, stolovoy, ya'ni bitta spalniya bor, sanozellar bilan. Yozda oilaviy o'tirgani mo'ljallangan navesli tapcha. Uchastkamizni bu yoq tomondan, orqa tomondan fasadni vidi. Va mana xonalarni ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu bitta как столовая, endi sotib oladigan odamlar o'zingizlar to'g'rilab mo'ljallaysizlar. Bu yerda yana bitta xona bor, spalniya qorsanglar ham bo'ladi. Столовый deyotganimiz sababi bu xonamizning oldidagi xona kuxnya. Kuxnada ovqat pishirib chiqilsa, shu yerda oilaviy maza qilib o'tirgani mo'ljallangan. Kuxnamizni kuxonadan borib, polnosiy yangi qilingan. Akkuratni. Keyingi xonalarni ko'rsatib o'taman. Sanozel bor. Va uchastkamizning afzalli tomoni, orqasida yana ozgina joyi bor, o'tib bemalol o'zingizlar kerakli narsa foydalansangizlar bo'ladi. Kachelni hojatxona bu yoqda dushvoy joylashgan. Sanozelimiz polnosiy yangi qilingan.
Bo'tta mana mehmonlar uchun mo'ljallangan hojatxona. Aytib o'tganimdek, ozgina bo'tta mana joyimiz bor, bemalol ochoq qo'yib, shu yerda letnik kuxniya qorsinglar ham bo'ladi. Endi sotib oladigan odamlar o'zingizlar to'g'rilab mo'ljallaysizlar. Uchastkamizni narxlarini pastda opisaniyaga yozib qoldiramiz. Videomizni afzalli tomoni, videomizni reklama asosida videoga olib beramiz. Pastda joy egalarini nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.